Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz hozir O'zbekistonda amalga oshirilayotgan, ya'ni Shveysariya xalqaro taraqqiyot agentligi va suv xo'jaligi vazirligi, O'zbekiston suv xo'jaligi vazirligi bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan loyiha doirasida tashkil qilingan bu loyihaning o'zining maqsadi O'zbekistonda suv resurslarini boshqarish deb loyiha ataladi va O'zbekistonda suv resurslarini boshqarishni yaxshilashga ko'maklashishdan iborat asosan. Uning ichida ko'p haligi komponentlari bor. Masalan, bitta yo'nalishi ayollar salohiyatini oshirish, ayollar gender tengligi degan masalalarni rivojlantirish. Ikkinchisi suv tejovchi sug'orish texnologiyalarini rivojlantirish degan asosiy komponentimiz bor. Turli tashkil qilinishi Xorazm va Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiga tashkil qilinishi muhtaram prezidentimiz tomonidan, hukumatimiz tomonidan shu yo'nalishlarga suvdan foydalanish yaxshilashga katta e'tibor qaratilyapti. Ana shu yo'nalishlarda olib borayotgan ishlar faqat televizorda ko'rsatilayotgan haligi tadbirlar emas, haqiqatda amalda qilinayotgan ishlar ekanligini mana shu butun respublikamizning hamma viloyatlaridan yig'ilgan o'sha ayol bizda loyihamizda konsultant bo'lib ishlaydigan ayollar va o'sha fermerlar, keyin Tojikistondan kelgan mehmonlar bo'lib ularga mana shu yerda qilinayotgan ishlarni amalda ko'rsatish. Uni kecha Xorazm viloyatida ko'rsatdik bu narsalarni. Bugun kelib Beruniy tumanida ko'ryapmiz Qoraqalpog'iston Respublikasini. Ular ba'zi odamlarda bir nima borda, ishonchsizlik degan narsa bor. Faqatgina Andijon viloyati, Farg'ona viloyatlarida shunaqa ishlarni amalga oshirayotgan joylarga borib ko'rsatasizlar degan gaplar bo'lyapti. Mana o'sha tinglovchilarimiz, biz bilan olib kelgan mehmonlarimiz ko'rishdiki, Xorazm viloyatida ham bu yo'nalishda juda zo'r ishlar qilinayotganligini, mana Qoraqalpog'iston Respublikasida ham bu yo'nalishda juda katta tadbirlar olib borilayotganligini ko'rib, o'z ko'zlari bilan ishonishdi. Mana bugungi tadbirda suv xo'jaligi infrastrukturasini yaxshilashga, masalan, ya'ni suvni yetkazib berishdagi yo'qotishlar to'g'risida. Ya'ni mana bu yerda bugun Bo'ston kanalini ko'rib keldik. Bo'ston kanali to'liq qayta ta'mirlab tiklab chiqilgan. Kanalni qurib bitkizib qo'yilibdiki, kanal nima beryapti bizga? U oldin Amudaryodan olingan nasos stansiyalari bor. 402 ta nasos stansiyani ishini to'xtatishga imkon berdi. Ularga ketadigan elektr energiyani boshqa tomonga yo'naltirishga imkon berdi. Bizga yiliga 5 million dollardan ko'proq qo'shimcha mablag' ekonom qilish, ya'ni qo'shimcha daromad olish imkonini berdi. Mana bu yerda hozir o'sha Bo'ston kanali o'zi oqar kanal sifatida bu yoqqa suv yetkazib beryapti. Boya 402 ta nasos stansiyasi ishlamayapti. Bu juda katta narsa. Bu hamma davlat ham bunaqa ish qilavermaydi. Bizning davlatimizda bu narsa yo'lga qo'yilgan. Mana shu davlatimiz suv yetkazib berishi aholiga bo'ladimi, o'sha qishloq xo'jaligi ishlab chiqaruvchilarga bo'ladimi, yetkazib berishi o'ziga davlat gardaniga olganmi? Mana shu narsa amalga oshirilyapti bu yerda. Mana shu ishlarni biz amaliy natijalarini ko'rib kelyapmiz.